O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi. Vazirligimiz vazifalari: mamlakatda ilmiy tadqiqot va innovatsiya faoliyatini rivojlantirish, bu borada samarali mexanizmlarni ishlab chiqish, ilmiy eksperimental ixtisoslashgan laboratoriyalar, yuqori texnologik markazlar, texnoparklar va boshqa innovatsion tuzilmalarni mustahkamlash. Ilm-fan taraqqiyoti mamlakat istiqboli ravnaqidir. Innovatsiya bu iqtisodiy o'sish, demakki, ijtimoiy farovonlik va jamiyat rivoji garovi. Innovatsion rivojlanish yo'lini tanlagan O'zbekiston mana shunday katta yo'l boshida. O'zbekiston Innovatsion rivojlanish vazirligi. Kelajakni biz bilan quring.